Assalomu alaykum, hurmatli bizning mijozlarimiz. Mana bugun do'konimizga barcha assortimentlarda yangilari kelgan. Mana qo'l soatlarimiz kelgan, mana barcha turdagi yosh bolalarga, детский, kattalarga har xilidan bor. Mana bugun yana bizga yangi mahsulotlarimiz yetib keldi. Mana Pro 9 modelda yangi mahsulotlarimiz yetib keldi. Bluetoothlar zaryadkalari 10 soat ketib beradi, sifati zo'r. Mana mashinalarimizga mana har xil atirlarimiz kelgan mana. Har xildan bor, qulupnoyli, dengizli mana. Har xil sifatlardan bor. Mashinalarimizga mana balon qoraytirgichlar, mana torpedaga sepadiganlarimiz kelgan. Mana har xil hidlari zo'r, чёткий. Mana bu yoqda mana чехол larimiz bor, мужской, женский чехол larimiz kelgan, yangilari. Mana bu yoqda очки larimiz kelgan, mana женский очки larimiz bor, mana детский очки larimizdan bor, mana o'g'il bolalarga, qiz bolalarga mana мужской очки larimiz bor. Mana антипара очки larimiz yetib keldi, mana tungi. Bu yoqdan kelayotgan nurni qaytaradi. Sifati zo'r, yosh kattalarimizga ham zo'r. Xizmat bo'lsa kelaverasizlar. Mana shu nomerlarimiz mana, telefon qilaverasizlar.